Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 6-noyabr. Avtobusimiz Moskvadan Toshkentga qarab yo'l. Nasib bo'lsa, aka bugun chiqsa nechchi? Nechchi bugun? Bilmasam, Ketovskiy uyga nechchi bugun? 6. 6-noyabr, to'g'rimi? Qayerga ketyapsiz? Samarqand. Samarqand. Qarang, mana shu haqqoni ekanmi? Haqqoni aka bemalol ishonib. Ishonsa bo'lar ekanmi? Sizdan keyingi vatandoshlarga ishonishimiz uchun mana shu videoni olyapmiz. Haqqoni ekanmi? Haqqoni ekan. Biletni nechi pul oldingiz? 8100. Rahmat sizga. Mana aziz vatandoshlar, mana avtobusimizning ichi, ko'rinishi. Xo'sh. 51 o'rindiqdan iborat. Mana oldin tomonini ko'rsatsa, samolyotdan kamchiligi yo'q. Mana har bitta o'rindiqqa mana zaradchiklari bor. Mana zaradchiklari ishlayapti. Suv, kofe, choy ichib ketgan sharoiti bor. Mana issiq suv, sovuq suvni sharoiti. Mana pastda tualeti bor. Televizori bor. Mana ham oldida mana televizori bor. Agar bilet kerak bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamga qo'ng'iroq qilsalaringiz, eson-omon hamma uyiga yetib oladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Tanlovda adashmanglar bilet olishda.